Dasturimiz davom etadi. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasidagi ko'chat ekish tadbirlarining navbatdagisi Xonqa tumanida mas'ul mutasaddilar ishtirokida o'tkazildi. Hozir shu haqda. Xonqa tumani viloyat 3-chi sektor hududi hisoblanadi. Shu sababdan ham yashil makon umummilliy loyihasi doirasidagi ko'chat ekish tadbirlarida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoasi alohida tashabbuskorlik bilan ishtirok qilishmoqda. Tumandagi Oydin hayot mahallasidagi 5 gektarlik dala maydoniga ko'chat ekish tadbirlari amalga oshirildi. Mana bugun tumanimizda mehnat faxriylari hamda hamkor tashkilotlar ishtirokida yashil makon loyihasi doirasida o'z 3-chi sektor hududiga biriktirilgan mahallada yashil makon yaratish maqsadida 500 tub ko'chatlar ekilmoqda. Bunda mehnat faxriylari, hamkor tashkilotlar hamda ichki ishlar organlari xodimlari ishtirok qilmoqda. Loyihadan asosiy ko'zlangan maqsad qishlog'imizda go'zal bog' tashkil qilish. Tadbir davomida keng jamoatchilik vakillari, nuroniylar va yoshlar ishtirok etib, yashil maskanlar ko'payishiga o'zlarining hissasini qo'shishdi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, kuz mavsumining o'zida tumanda 554 mingta ko'chat ekish rejalashtirilgan bo'lib, ayni paytgacha 70 mingtaga yaqin ko'chatlar o'tkazilgan. Endi umummilliy dastur viloyatimiz bo'yicha 6 million 156 ming dona meyveli va manzaralı daraxtlarni ekish mo'ljallangan. Biz endi bunu undan ham ko'pini xudo xolosa mo'ljallab qo'yibmiz. Xonqa hududi bo'yicha bahor oylarida 600 mingdan ziyoda meyveli va manzaralı daraxtlarni ekkanmiz. Endi xudo xolosa kuz oyiga kelib 40 kun mobaynida biz 600 emas 1 million dona atrofiga qilgan vaqtimizda hududimizda shuni jon qilamiz. Yashil makon loyihasining kuz mavsumida viloyatimiz bo'ylab yapon saforasi, terak, qatalpay, pavloniya va boshqa turdagi manzarali ko'chatlar ekilib, yashil bog'lar yaratilmoqda.